Salom YouTube ahli, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Xo'sh, bugun har doimgi shu qishloqchani boshqarish. Xo'sh, qani hammani ko'rib chiqaylik. Hoy, sen nima qilyapsan u yerda? Men o'ynab yuribman. Ha, bo'ldi, o'ynab yurgan bo'lsang. Qani dehqonlarimizga qaraylikchi, ular nima qilishyapti? Hoy, sizlar nima qilyapsizlar? Biz dehqonmiz-ku, har doimgidek dehqonlik qilamiz-da. Ha. Xo'sh, endi hammani uyini tekshirib chiqsak, ko'raylikchi. Har doimgidek. Xo'sh, bu yerda yo'q, bu yer ham tinch. Ha, bo'ldi, bo'lmasa bir uxlab olaylikchi. Oh, bir 3 soatlar uxladim. Men ko'chaga chiqaylikchi. Haliyam uyqum qochgan yo'q. Hamma tinch, hamma boyagidek o'z-o'zi bilan. Xo'sh. Qani unda bir ishlab kelaylikchi. Yo'q, bolalar, mana ishlab ham qaytdik. 64 ta diamond, ya'ni olmos. Просто wow, bugun juda zo'r. Chunki juda ko'p olmoslar topdim va xo'sh, hamma qishloq o'zi bilan band. Kechki bo'lmasa, kech tushishiga ham hali bormi deyman, uxlab olaylik, yomon charchadim. Hech kim kirmasin. Kecham tushib qolibdi. Hamma uyda bo'lsa kerak. Kecham tushyapti. Qani bir villagerlar, ya'ni qishloqlarning uyini tekshirib kelaylikchi. Hamma tinchdir. Ertalab turganim yaxshi bo'ldi, soat 6 bo'libdi. Xo'sh, bolakay. Bor, yo'qol uyimdan. Sen nima deyapsan? Yo'qol dedim men senga. Yo'q. Ket. Hamma joyini tekshiraylik. Bu yerlar to'g'rilash kerak ekan. Bu toshlarni. Vey. Stop. Nima bu? No, what the heck, bro? Nima bu? Voy, qishloq yaramasi. Qani qishloqni o'zi? Voy, qishloq, sen nima qilyapsan? Bor, ne uyimga kirding? Mana senga. Bo'pti, bolalar. Faqat obuna bo'lishni unutmanglar.